في القلب شعاع يهديني، نور الإيمان سرى فيني، وبذكرك يا ربي أرقى. Men musulmon bo'lib tug'ildim, alhamdulillah. Musulmon bo'lib ulg'aydim, lekin rasmiy tarzda musulmon bo'ldim. Men dinim haqida juda kam narsa bilar edim. Garchi ota-onam bor kuchi bilan harakat qilgan bo'lsalar ham, shunda ham o'z dinim haqida kam bilar edim. Faqat asoslarini, ya'ni cho'chqa go'shti harom ekani, aroq harom ekani, musulmonlar kuniga 5 mahal ibodat qilishlarini, yilda bir oy Ramazon oyida roza tutishlarinigina bilardim. Biz shunday muhitda o'sdikki, u yerda haromdan qochish tugul insonlar haromga bog'lanib qolgan edilar. Alhamdulillah birodarlar, sizlar shu yerdasizlar, ya'ni Janubiy Afrikadasizlar. Bu yerda sizning jamiyatingiz juda jasoratli. Agar kimdir gunoh ish qilishni xohlasa ham, bu qiz yoki yigit uchun juda qiyin. Taqiqlangan bir nimani ochiqchasiga qila olmaydilar. Bu uchun jamiyatda uzoqroqda qandaydir bir aniq joy bo'lishi zarur. Mening ulg'ayishimni ilk bosqichida bundaylar bo'lmagan. Hozir albatta vatanim Sidneyda holat o'zgardi, alhamdulillah. Lekin o'sha paytlari harom yoki sharmandalik tuyg'ulari bo'lmagan va albatta men ham cheklovlarsiz hayotda ulg'aygandim. Mutlaqo hech qanday cheklovlarsiz. Gunoh qilish oson edi. Va keyin bilasizlarmi, subhanalloh. Siz hayotning shunday nuqtasiga yetasizki, hammasini qilding va hammasini sinab ko'rding. Bir bo'shliq keladi. Bo'shliq. Men o'ylaymanki, bu menga kelgan chaqiriqning boshlanishi edi. Men har doim dinimni, islomni sevganman. Bu hurmat yuzasidan edi, lekin bu mening hayotimga aylanmagan edi. Men buyruqlarga amal qilmadim va hech bir amalni bajarmadim. Aslida esa subhanalloh, bir vaqt aynan shu Janubiy Afrikadan mening qaytishim sababchisi keldi. Hechdan ko'ra kech degandek, u Ahmad Didot edi. Alloh u kishini o'z rahmatiga olsin. Uning ma'ruzalari mening hayotimda ta'siri juda katta. Uni birinchi ma'ruzada ko'rganimni eslayman. Va ichimdan xayollar o'tgan. Musulmon inson sahnada turishi va kuchli ishonchida o'z dini haqida gapirishi insonlar qarshisida. Bundan xayollarim uchib ketdi. Va keyin subhanalloh dinimga qaytdim. Alhamdulillah. Va shu bilan barcha o'tmishimni aytib berdim. Alhamdulillah. Bu voqelikni hozirgi kunda ko'pchilik yoshlari o'z hayotlariga tatbiq qilishlari mumkin. O'ylaymanki, bu ular uchun ilhom bo'ladi. Endi sizning hayotingizda rivojlanish boshlandi. Siz Allohning yo'liga chiqdingiz va dinga ko'proq amal qilyapsiz. Siz uchun bular qanday bo'ldi? Shu orada sizga do'stlardan, avvallari borgan joylaringizdan, xullas, avvalgi hayotingizdan voz kechishingiz qanday ta'sir qildi? Umuman afsuslanmadim. Allohga qasamki, umuman afsuslanmadim. Men ko'pchilik birodarlarim bilan gaplashdim. Ular uchun o'tmishni unutish juda qiyin, lekin men uchun, men islomda o'tkazgan har bir daqiqamni sevaman. Men gunohlarga qaytmadim va bir lahzam uchun ham achinmayman. Yagona achinadiganim bu avvalroq amal qilishni boshlamaganimdir. Lekin ta'kidlab o'tish kerakki, hammasi ham yomon emas. Hammasi ham yo'qolmadi. O'ylaymanki, avvallari bo'lgan joylarim menga da'vatimda yordam beryapti. Lekin bundan foydalanish uchun kimnidir xursand qilib, jamiyatga qaytarmoqchi emasman. Yo'q. Lekin shaxsan men uchun bu kuchli ta'sir qildi deb hisoblayman. Men u tarafda din ko'proq deb hisoblayman. Bu menga bunday mavzulardagi da'vatimda yordam beradi. Albatta, bu o'z foydasini berdi. Ko'pchilik yoshlar sizni haqiqiy erkak deb biladilar. Sizning ma'ruzalaringizni tinglab o'zlariga xulosa chiqaradilar. Biz yoshlarni islomga jalb qilish deganda va ularni g'ayratlantirish deganda islomiy manbalar bilan ta'minlashni tushunamiz. Siz qanday qilib ularni jalb qilasiz va qanday da'vat qilasiz? Ochiqchasini aytaveraymi? Yuragingiz nimani xohlasa shuni ayting. Qanday bo'lsa shunday. Xo'p, o'ylaymanki, biz yoshlarni da'vat qilishda biz ko'p nohaqliklarga yo'l qo'yamiz. Va haqiqat shundaki, biz o'z-o'zimizga qarama-qarshimiz deb hisoblayman. Biz birini ko'rsatamiz, lekin aslida esa boshqasini xohlaymiz. Biz nima qilsak ham faqat yoshlarni da'vat qilish, yoshlarni da'vat qilish deymiz u. Qayerga bormayin, tashkilotlarga, katta tashkilotlarga, media manbalari, nima bo'lsa ham, barchasi biz nima qilsak ham barchasini yoshlarni da'vat qilish uchun
qilyapmiz deymiz. Ammo qachonki bir yosh oldimizga kelsa, biz ularga bosim o'tkazamiz. Ularga ishonmaymiz. Biz ularga yo'l va qoidalarni ko'rsatmaymiz. Shunda biz ularga birini gapirishimiz va boshqasini bajarishimiz kelib chiqadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam menga yoshlar ustidan g'alaba qilish berilgan degan. U zot sallallohu alayhi va sallam yoshlarni sevganlar. Yoshlarning yuragida o'ti bor. Orzulari bisyor, ular g'ayratli. Tabiiyki biz o'zimizdan kattalarni, qarilarni, olimlarni gapini yerda qoldirmaymiz va ular uchun duo qilamiz va ularning donoligiga muhtojmiz. Lekin yoshlar esa, o'ylaymanki, ko'p yoshlar menga yo'l berishmadi deya dindan yuz o'girishyapti. Misol keltiraman. Mana bir yosh inson dinga kirdi deylik va tabiiyki bilaman bu qiyin, lekin hayot shunday. Kimdir ayni johiliyatdan dinga qaytsa, u g'ayratga to'la, u ma'naviy och, u dinni xohlaydi va u birdaniga hamma narsani xohlaydi. Bu yaxshi yoki yomon? Bu savol bahslidir, tushunaman. Lekin bu g'ayratni nima qilsa bo'ladi? U uchun yo'l yo'q. U amalda emas. Tashkilot va institutlarga qarasak, xuddi o'sha domda, xuddi o'sha so'nggi 50 yil davomida bo'lgan muftiy o'z o'rnini yo'qotishni xohlamaydi. Agar qoldirsa ham o'z nabirasi yoki o'z jiyaniga qoldiradi. Biz nima qilyapmiz o'zi? O'ylanish kerak bo'lgan muhim nuqta. When we talk of truth, it does create the unease, but that is how we will progress by discussing these sensitive issues and then building from that. When you made reference earlier to the difference in the community that you have in South Africa, where there is that signs of Islam, and that is. Siz oddiy musulmonlar jamiyatini qanday ta'riflagan bo'lardingiz? Va Avstraliya musulmonlari bilan Janubiy Afrika musulmonlari o'rtasida qanday farq bor? Masalan, nimani yoqtiradi? Dinga qanday amal qiladi? Chunki bu sizning Janubiy Afrikaga ikkinchi tashrifingiz. Qarang, men bir narsani aynan Janubiy Afrikaliklar bilan baham ko'rmoqchiman. To'g'ri tushunasizlar deb umid qilaman. Siyosatga aralashmayman. Qarshingizda sizlar uchun samimiy gapiraman. Yigitlar, sizlar o'z davlatingizning ma'naviy yetakchisi bo'lishingiz shart. Sizlar ne'matlar ichida yashaysizlar. Tushunmaysizlar va qadrlamaysizlar. Qachonki boshqa joylarga borib, qanday odamlar borligini bilmaguningizcha. Men katta yoshdagi din boshqarmasidagilarga, ya'ni sizlar rohatlanayotgan jamiyatni qurganlarga chin yurakdan duo qilaman. Siz ajdodlaringizni bu yerlarga kelib, o'z hayotlarini, mehnatini fido qilganligini ko'rib turibsiz. Mashalloh, sizlar juda kuchli jamiyatsizlar. Sizlarda juda ko'p olimlar, juda ko'p maktablar, hofizlar maktabi, olimlar maktabi. Birodarlar, sizlarning darajangiz juda yuqori. Bizda Avstraliyada bu yo'q. Musulmonlar jamiyati hali hamon nisbatan yosh. Eng katta olimimizning yoshi chamasi 50 yosh. Bu eng kattasi. Sizlarda esa hashamat mavjud. Olim, olimning o'g'li, uning o'g'li ham olim. Sizlarda olimlar uylarda yetishib chiqadi. Bizning yurtimizda bundaylar yo'q, ammo Avstraliyada o'sish istiqbollari bor. Bu gapim yomon ma'noda emas. Janubiy Afrikada o'sishga hojat qolmaganini his qilyapman. O'ylaymanki, sizlar cho'qqiga chiqdingizlar. Bungacha yigitlar bilan suhbatda ko'rganlarim bu. Sizlarda Qur'onni o'qib bo'lib va o'qiyotgan yosh olimlar, olimlar kursini bitirganlar ko'pchilik. Endi nima qilish kerak? Boradigan joy yo'q, ish yo'q. Yurtim haqida, o'zim haqida, ya'ni Avstraliya haqida gapirsam, bir olimga yaqinlashish uchun ular borini berishadi. Hatto uni haqqiga namoz o'qishadi. Biz hech bo'lmaganda olimlarning haqqiga namoz o'qishimiz kerak. Bu biz uchun juda katta ahamiyatga ega. Ya'ni subhanalloh, har bir joy yoki shaharda o'zining manfiy va musbat taraflari bor. Butun Janubiy Afrika xalqi bir avstraliyalik vafot etgan birodariga juda bog'lanib qolgan edi. Sizlar videolarda bu haqda gapirdingiz. Mashhur video. Ha, esladim. U haqda gapirib bering. Uning tarixini, u bilan bog'liq nimadir aytib bera olasizmi? Chunki sizni u bilan aloqangiz bor edi. Ha, bu mening yaqin birodarim. Mahalliy masjid qavmidan edi. Va bilasizmi, subhanalloh, uning hayotida nimasi ajoyib edi. U oddiy, o'rta hol musulmon edi. Uni oilasi va biznesi bor edi. Uni ham har birimiz qiladigan kundalik ishlari bor edi. U 41 yoshida edi. U 41 yoshida vafot etdi.
Lekin bir necha yil avval subhanalloh, bilmayman unga nima ilhom berdi. Bilganim uni kichik ukasi ham Janubiy Afrikaga kelgani va shu yerda hofizlikni tutgani va Qur'onni yod olgani va uni Qur'on yodlashga ilhomlantirdi. Unda Qur'on o'qish tajribasi bo'lmagan. Uni Qur'on o'qishi juda yomon edi, lekin u undan ilhomlandi va Qur'on yodlashni xohladi. Eslayman, u yillar davomida bomdod namozini biz bilan, jamoat bilan birga o'qidi. Va bomdoddan so'ng darhol o'zining burchagiga o'tar va bomdoddan to 9gacha o'tirardi. Ertalab 9da bolalarini maktabga jo'natar va yuk mashinasiga o'tirib, ishiga ketardi. Subhanalloh, uning hayoti ajoyib edi. U har kuni nafsi bilan kurashardi. Hattoki haftalab kurashganini eslayman. Har hafta bomdoddan to ertalabki 9gacha. Va shu vaqt mobaynida u Qur'ondan faqat bir qatorini yodlay olardi. Ammo u shunday qat'iyat ila ko'p mehnat qildi. Toki u bir maromga tushkunga qadar. Va faqat so'nggi yilda u Janubiy Afrikaga bordi. Nomi qanday edi? Ha, Zakariyo nomli bir mashhur maktabga bordi va u oilasi bilan kelgandi va unga juda yoqdi. Birozdan so'ng u qaytib ketdi. Bunga sabab uning onasini tobi qochib qolgani bo'ldi. U Avstraliyaga uyga qaytdi. Menimcha 2-3 haftasini unga bag'ishladi. Keyin onasi vafot etdi va vafotidan so'ng darhol yana ortiga qaytdi. Darhol qaytdi. Allohga qasamki, adashmasam 1-2 kundan keyin qaytib ketdi. Darhol qaytdi. U haqiqatda Qur'on yodlashni xohlagandi. Juda qattiq xohlagandi. Va keyin subhanalloh, chamasi bir haftadan keyin men umraga bordim va u ham o'sha yerda edi va u yerda aka-ukalari bilan va ularning farzandlari bilan, ularning oilalari bilan birga edi. Men esa uni onasining vafotidan beri ko'rmagan edim. Ya'ni onasi vafoti bilan shu paytgacha bo'lgan oraliqda men uni ko'rmadim. Uni Makkada ko'rganimni eslayman. Allohga qasamki, uning yuzidan nur yog'ilardi. Uning yuzi porlardi. Biz kulishdik, u bilan juda yaqin do'st edik. Sen bu yerda qanday paydo bo'lib qolding? Nega bunchalik xursandsan deb so'radim. Va u Janubiy Afrikaga qaytganimda sog'ligim yomonlashdi dedi. Bu qandaydir u qandaydir vitaminlar, qon hujayralari yana nimalardir yetishmasligi haqida aytdi. Lekin bu unchalik ahamiyatli emasdi. Va keyin subhanalloh, men u bilan Makkada 2 kunimni o'tkazdim. U o'z umra amallarini bajardi va men ertasi tongda Sidneyga, uyimga qaytdim. U esa Makkani tark etib Madina tomon yo'l oldi. Va subhanalloh, men uchdim va uyimga yetib keldim. Va o'sha tunda uxlab, ertalab turib telefonimdan xabar oldim. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U vafot etdi. U Madinaga bordi. Bir kun o'tkazdi. Ravzada imom ortida namoz o'qidi. Hozir ravzada imom namoz o'qiydi. Oldinlari imom ravzadan oldinda o'qir edi. Endi esa ravzada o'qimoqda. Shunday qilib u to'g'ridan to'g'ri imom ortida turib namoz o'qidi. U imom ortidan namoz o'qish imkoniyati berilganidan juda hayajonda edi. U ravzada 2 soat o'tirdi. Duo qildi. Allohni esladi. Keyin u o'z uyiga, o'z xonasiga qaytdi va u ko'kragidagi qandaydir og'riqdan shikoyat qildi. Uning aka-ukalari shom namozini masjidda o'qib, so'ngra tamaddi qilishga kelishib olishgandi. Va bu asr namozida bo'lgan edi. Uni ko'kragi qattiq og'rigani sabab u tez yordam chaqirdi. Tez yordam chaqirgach, ular uni mehmonxona qabulxonasiga olib tushdi. Uni holati og'irlashib borardi va u shahodat kalimasini ayta boshladi. Uning oilasi buni tushunishmadi. Qachonki uning oilasi u shahodat aytayotganini ko'rganlarida, ular vaziyat bunchalik yomon deb o'ylashmagan edi. U bejizga xavotir olyapti deb o'ylashdi. Ular duo qilishni boshladilar va tez yordam uni olib ketishini kutdilar. Subhanalloh, uning ukasi menga u ayni shom namoziga azon aytayotganda vafot etdi deb aytdi. Azon vaqtida. Subhanalloh, bu shunaqangi. Subhanalloh, menimcha faqat islom dinida kimningdir o'limiga hasad qilish mumkin bo'lsa kerak. Buni sezdingizmi?
Kimdir Alloh bilan uchrashishni shu qadar xohlasa, qachonki u ajoyib o'limni orzu qilsa, ba'zilar unga hasad ko'zi bilan qaraydi. Va musulmonlar orasida bu tabiiy holdir. Alloh bilguvchiroqdir. Men umrim davomida o'limi bilan hasad qilishlikka loyiq bir insonni ko'rmadim. Insonlar iloji boricha uzoq yashashni xohlaydilar. Musulmon uchun qachonki siz biror inson o'lgan bo'lsa, qanday holatda bo'lmasin, siz uni Alloh qabul qildi deb o'ylaysiz. Allohga qasamki, siz uning o'limiga hasad qila boshlaysiz. Gapning indallosi, bilasizmi? Men videoda aytganimdek, biz qila oladigan eng yomon ish bu o'sha birodarni omadli deb atashdir. Chunki ha, omad ham bor bu yerda, ammo uni omadli deyotganingizda uni o'z dini yo'lida boshidan o'tkazgan og'ir sinovlarni esdan chiqarib qo'yasiz. Qarang, Alloh subhanahu va taolo hech nimani tasodifan qilmaydi. Siz peshona teri bilan mehnat qilasiz. O'zingizni nimadir uchun yurakdan bag'ishlaysiz. Shunda Alloh beradi. Men bu birodarimiz haqiqatda buni xohlagan deb hisoblayman va Alloh unga xohlaganini berdi. Mashalloh, juda ta'sirli voqea. Bu o'z-o'zidan Qur'onni yodlamoqchi bo'lganlarga ilhom bo'la oladi va har birimiz uchun bu voqea ilhom qatori ta'sir qila oladi. Bizning studiyamizga kelganingiz uchun minnatdorchilik bildiramiz. Tashrifingizni bizning studiyamizni sharaflash ila davom ettirganingiz uchun Allohdan sizning barcha harakatlaringizni qabul qilishini so'rab qolamiz. Alloh sizni bundan keyin ham xuddi dengiz mayog'i kabi o'ziga xizmat qilishingizni nasib aylasin. Jazakallohu xayron. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. That was